Aziz yurttaşlar, milletimizning og'rini, qadrini ko'tarish uchun men imtihonsiz ta'limga qarshiman nomli challenge e'lon qildik. Siz ham millatimizning qadrini oshirish uchun o'z hissangizni qo'shing va ushbu challengeda ishtirok eting. Zero, imtihonsiz ta'lim millatning qadrsizlanishining birinchi qadami. Kechagina oliy o'quv yurtlariga kirish imtihonlarining javoblari chiqdi. Muvaffaqiyatli yaxshi o'qigan, tayyorlangan yoshlarimiz universitetlarga muvaffaqiyatli kirishdi. Lekin ayrim yoshlarimiz universitetlarga kira olmadi. Bali pas bo'ldi, nimadir bo'ldi. Universitetga kira olmagan yoshlarimizda hozir bir shunaqa tushuncha bo'ldiki, ya'ni universitetga kira olmagan degan tamg'ani ko'tarib yurgandan ko'ra imtihonsiz bo'lsa ham qo'shni davlatlarga chiqib universitetlarga topshirish. Bu ya'ni o'qishga kirdim degan bir o'ziga nima deymiz, obro orttirish maqsadida qo'shni davlatlarga imtihonsiz ta'limga intilishyapti. Lekin aslini olib qarasak, imtihonsiz ta'lim rivojlanmagan davlatlarga borib o'qish va u yerdagi o'qishni qaytarib keyin O'zbekistonimizga, o'zimizning mahalliy universitetlarga pirvot qilish nimani anglatadi? Bir g'irrom aralashmayaptimi-kun? Ya'ni imtihonsiz qo'shni davlatga kirib olib, bir yildan so'ng imtihon bilan o'z kuchi bilan kirgan talabani oldiga kelib o'tirmoqchi. Birga o'sha guruhda o'qimoqchi. Aslida bu millatning qadrsizlanishining birinchi qadami hisoblanar ekan. Ya'ni o'zini yurtini tashab rivojlanmagan davlatga borib o'qish. Zero o'zimizni Toshkentda chet el universitetlari, rivojlangan universitetlar kelib o'zlarining filiallarini ochishyapti. Nima uchun bizni yoshlar o'z kuchiga tayangan holda, yaxshilab tayyorlanib, o'z kuchi bilan mana shunaqangi yaxshi universitetlarga kirishni istamaydi? Nimaga yengil-yelpi hayotga intilishadi? Nimaga o'sha TikTok, Instagramdan boshini ko'tarmasdan qayerdagi imtihonsiz ta'limga intilishadi? Nega ota-onalarimiz bu narsaga befarq? Nega ota-ona ham farzandim o'qishga kira olmadi degan tamg'ani xalos, o'sha tamg'adan xalos bo'lish uchun farzandini imtihonsiz bo'lsa ham, ta'lim sifati past bo'lsa ham qo'shni davlatlarga jo'natishyapti? Lekin ota-ona bir o'ylab ko'rsa bo'lardi. O'sha qo'shni davlatga sarflayotgan pulini bir yil farzandiga sarflasin, ya'ni farzandini qo'shimcha kurslarga bersin. Yurtimizda o'quv markazlari juda ham ko'p. Bersin o'quv markazlariga. Ingliz tilidan tayyorlansin, matematikadan tayyorlansin. Toshkentda ochilgan chet el universitetlariga topshirsin. Ertaga farzandini kelajagi bir porloq bo'lsin. Mana, demak azizlar, xuddi shu holat bo'yicha biz yaqinda bir challenge e'lon qildik. Ya'ni men imtihonsiz ta'limga qarshiman. Zero imtihonsiz ta'lim millatning qadrsizlanishining birinchi qadamidir degan challenge e'lon qildik. O'ylaymanki, ko'plab yoshlarimiz bu challenge'imizda ishtirok etishadi va bizni qo'llab-quvvatlashadi.